aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu videoyimizda ablyatsiya to'g'risida gaplashib o'tamiz abilyatsiya aritmiyalarni davolashda ishlatiluvchi zamonaviy davolash uslubidir xo'sh aritmiyalar nima edi o'zi aritmiyalar bu yurakni ritmini ya'ni uni bir tekisda urishining buzilishi va bundan tashqari yurakning chastotasi ya'ni bir daqiqadagi qisqarishlar sonini haddan oshiq ko'p bo'lib ketishi yoki kamayib ketishi shu bilan bog'liq holatda taxikardiya va bradikardiya deb ataymiz ablyatsiya usuli taxi aritmiyalarni davolashda işte keng qo'llaniladi yozib qo'yamiz taxi aritmiya bunda asosiy qilinadigan ish yurakni ma'lum bir qo'zg'aluvchanligi oshgan joylarini kuydirish yoki muzlatish yo'li bilan umumiy elektr sistemadan ajratib qo'yishdan iborat bo'ladi demak buni yurak deb tasavvur qiladigan bo'lsak unda ma'lum bir o'choq juda ham ko'p impuls chiqarmoqda va shu sababli yurakning qisqarishlar soni ko'payib ketgan ablyatsiya usuli orqali biz uni kuydiradigan bo'lsak bu yerdan biz qutulamiz va u biriktiruvchi to'qimaga fibroz to'qimaga aylanadi buning natijasida yurakni ritmi normaga qaytadi xo'sh bu usul qaysi ritmlarni davolashda ishlatiladi işte keling shuni yozib chiqamiz birinchisi bu bo'lmachalar fibrilyatsiyasi ya'ni bo'lmachalarni spazmi bo'lmacha qon haydash funksiyasini o'zidan yo'qotadi faqat uni mushaklar spazm holatda bo'ladi shu holatni bo'lmacha fibrilyatsiyasi deb ataymiz keyingi holat bu bo, bo'lmachani titroq aritmiyasi titroq aritmiyasi ham aynan bo'lmachani qon aydash funksiyasini buzilishi bilan kechuvchi holat hisoblanadi faqatgina undagi ritm ritmik bo'ladi bo'lmachalar fibrilyatsiyida esa bu holat kuzatilmaydi keyingi holat qorinchalar taxikardiyasi yuqoridagi ikkita ko'rib o'tganimiz bu yurakni yuqori bo'lmachalarini patologiyasi bilan bog'liq bo'lsa bu qorincha cha esa pastki ya'ni mana bu yerdan chiziq o'tkazadigan bo'lsak shundan yuqori yukarı qismini yuqoridagi ikkita patologiya va qarınca qorincha cha qorinchalardan shakllanuvchi patologiyadir bundan tashqari qo'shimcha o'tkazuv yo'llari mavjud bo'lganda ham bu usul qo'llaniladi normada bo'lmachalardagi impuls faqat av tugun orqali qorinchalarga o'tishi kerak agar patologik qo'shimcha o'tkazuv yo'llari mavjud bo'ladigan bo'lsa bu ham taxi aritmiyaga olib kelishi mumkin keyingi holatni atugunli qayta kiruvchi tkar deb ataymiz bu holatda ma'lum bir halqa hosil qiluvchi ya'ni qayta kirish prinsipi bilan boruvchi impulslar yuzaga kelib bu ham taxiyaaritmiyaga olib keladi bu holat ham ablyatsiya usuli bilan davolanadi endi savol tug'iladi qachon biz ablyatsiya usulini qo'llashimiz kerak ya'ni undan oldin dori preparatlar mavjud yoki defibrilyatsiya kardioversiya usullari mavjud qachon buni qo'llashimiz kerak demak bu holatlarga tashxis qo'yilganda birinchi qilinadigan ish bu dori preparatlardan boshlash bo'ladi kardiolog dori preparatlar yozib beradi va bu birinchi bosqich hisoblanadi agar bu taxiaritmiyalarni dori preparatlar yordamida boshqarishni iloji bo'lmasa ya'ni normaga tushirishni iloji bo'lmasa unda ikkinchi bosqichga o'tiladi ikkinchi bosqichda esa deferilyatsiya yoki kardioversiya usullari qo'llaniladi unda yurakka shok beriladi va uni normadagi ritmini qaytarishga harakat qilinadi agar shok berilgan taqdirda ham normadagi ritmga qaytmasdan patologik ritm saqlanib qoladigan bo'lsa unda uchinchi bosqichga o'tiladi va uchinchi bosqichda ablyatsiya usulini qo'llaymiz endi abilyatsiya deganda biz aytib o'tdik ma'lum bir yurakni qismi kuydiriladi va uni o'rnini biriktiruvchi to'qima egallaydi deb hozir tasavvur qilayotgan bo'lsangiz bu bo abilyatsiya juda ham invaziv usulga o'xshab ko'rinadi lekin unda emas bunda kateter yordamida ma'lum bir qon tomirdan kirib boriladi va undan yurakka kirish mumkin bo'ladi bunda ikki xil qon tomir ishlatilishi mumkin ya'ni arteriya yoki vena ko'pincha son arteriya venalari ishlatiladi demak mana bu yerga kiradigan joyini qo'ysak agar son venasdan kiradigan bo'lsa inferior vena cava yoki pastki kvak vena orqali kirib keyin bo'lmacha va yurakning o'ng qorinchasiga tushish mumkin bo'ladi endi ikkinchi yo'lini ko'ramiz bunda qanday bo'ladi bunda arteriya orqali kiriladi bu esa aortaga yo'lni ochib beradi va aorta orqali yurakni chap sohalariga kirishga imkoniyat ochiladi ya'ni patologik impuls qaysi tarafda joylashganligiga qarab biz arteriya yoki vena orqali kirishimiz mumkin bo'ladi biz yuqorida aytib o'tdik taxiy aritmiyaning asosiy kelib chiqishi bu qo'zg'aluvchanlik oshib ketgan yurak to'qimasi bilan bog'liq bo'ladi demak bu birinchi holat ya'ni ma'lum bir lokal qo'zg'aluvchanlikning oshishi bilan bog'liq bo'lgan holat lokal aktivlikning oshishi bunda yurakning ma'lum bir o'chog'i aktivligi yuqori bo'lgan hujayralar to'plamiga aylangan bo'ladi va undan to'xtovsiz impuls chiqib turadi shuning natijasida yurakda taxiy aritmiya shakllanadi bunda ablyatsia usuli orqali biz bu to'qimani atrofidan kuydiramiz yoki muzlatamiz demak tasavvur qiling uni atrofidan kuydirib muzlatyapmiz buning natijasida bu yerda hosil bo'luvchi elektr impulslar endi yurakni boshqa qismiga tarqalish imkoniyatidan cheklanadi bu esa o'z navbatida yurakni ritmini normaga qaytishiga ge olib keladi demak bu yerda yoki kuydirish yoki muzlatish usuli qo'llaniladi va taxioritmiya davolanadi bunda aynan bu ishni amalga oshiruvchi shifokorlar juda muhim hisoblangan ikkita strukturani birinchisi bu sinus tugun ikkinchisi esa AV tuguni shu ikkita strukturadan iloji boricha uzoqda turishga harakat qiladi chunki ular normadagi elektr impulsini harakatini ta'minlab beruvchi strukturalardir xo'sh endi ikkinchi holatni ko'rib chiqamiz ya'ni ikkinchi mexanizm ikkinchi mexanizm bu qayta kirish mexanizmidir qayta kirish mexanizmida ma'lum bir lokalizatsiyada katta ehtimollik bilan avni atrofida impuls harakatlanib turuvchi yoki impuls harakatlanishini ta'minlab beruvchi maxsus yo'l paydo bo'ladi va impuls shu yo'l bo'ylab harakatlanishda davom etadi va har bir harakatlanganda bir martadan yurakni qisqarishiga yoki qo'zg'alishiga olib keladi ya'ni taxiaritmiya shakllanadi endi bunda shifokorlar asosiy topishi kerak bo'lgan joy bu kritik ismus deb ataladi yoki muhim bo'lgan bo'yincha uni asosiy maqsadi aynan shu yerdan barcha impulslarni o'tishidir va bundan tashqari eng tor qismi hisoblanadi va aynan shu yer ablyatsiya usuli bilan kuydiriladi yoki muzlatilib bu halqani aylanishiga chek qo'yiladi bu halqani uzilishi o'z navbatida taxiaritmiyaning ham yo'qolishiga olib keladi shu usul bilan taxiaritmiya davolanadi endi bunda ham shifokorlar yuqorida aytib o'tgan ikkita struktura ya'ni sinus tuguni va av tugunidan ehtiyot bo'lishga harakat qilishadi chunki yuqorida aytib o'tganimizdek biz bu strukturalar yurakni normadagi impulslarni o'tkazishida juda ham muhim ahamiyatga ega bo'ladi endi bu holatlar ya'ni yuqorida ko'rib chiqqan holatlar bilan kasallangan bemorlar ularni simptomlari bilan juda ham yaxshi tanishgan bo'lishi kerak masalan boshning aylanishi yurakni qattiq qattiq urib uurishni o'ziga sezilishi bilan bog'liq bo'lgan holatlar unda kuzatilganda tezda u telefon orqali o'zini shifokoriga bog'lanishi kerak va o'zidagi simptomlarni aytishi zarur buni aytish nima uchun katta ahamiyatga ega buni asosiy ahamiyati agar bemorda bu holat shakllanadigan bo'lsa u o'z navbatida patologik yoki juda ham xavfli bo'lgan boshqa aritmiyaga ge o'tib ketishi mumkin yoki ikkinchi yo'li mavjud bu hushidan ketishiga olib kelishi mumkin bo'ladi demak bu hushidan ketishiga olib kelishi mumkin hushdan ketish ikkinchi holat bu patologik juda ham xavfli bo'lgan aritmiya xususan qorinchalar fibrilyatsiyasiga o'tib ketishi mumkin va bu ikki holat kuzatilganda bemorga yordam berish juda ham qiyin bo'lib qoladi shu sababli bu bemorlar o'zidagi simptomlarni doim sezib kuzatib yurishlari zarur demak biz ushbu videoyimizda ablyatsiya to'g'risida umumiy tushunchaga ega bo'ldik uni qaysi holatlarda ishlatilishi va qaysi mexanizmlar bo'yicha ishlashini ko'rib chiqdik